hammaga salom bugungi video roligimiz orqa miya haqida bo'ladi orqa miya haqida gapirishdan oldin men sizga nerv sistemasini vazifalari haqida eslatib o'taman nerv sistemasi odam organizmini barcha hujayra to'qima va organlarni ishini boshqarish tartibga solish hamda ularni bir biri bilan o'zaro bog'lanishini ta'minlashdan iboratdir bundan tashqari nerv sistemasi odamning tashqi muhit va atrofdagi boshqa odamlar bilan muomalasini organizmni tashqi muhit sharoitiga moslashuvini ta'minlaydi nerv sistemasi ikki qismdan iborat markaziy va periferik nerv sistemasi markaziy nerv sistemasiga orqa va bosh miya kiradi periferik nerv sistemasiga orqa miyadan chiqadigan 31 juft sezuvchi harakatlantiruvchi nerv tolalari bosh miyadan chiqadigan o'n ikki juft nervlar hamda umurtqa pog'onasi atrofida va ichki organlarda joylashgan nerv tugunlari kiradi orqa miya medulla spinalis tashqi tomondan oldindan orqaga qarab biroz yassilashgan silindr shaklidagi tizimcha ko'rinishga ega orqa miyaning uzunligi katta yoshdagi odamlarda o'rta hisobda qirq uch santimetr og'irligi esa o'ttiz to'rt o'ttiz sakkiz gramm bo'ladi orqa miyaning pastki qismi torayib miya konusini ya'ni konus medularisi hosil qilib birinchi ikkinchi bel umurtqalari sohasida tugaydi undan pastki tomon ingichka ipga o'xshab davom etadi aynan shu ip filum terminali deyiladi orqa miyada bo'yin va bel dumg'aza qismlarida kengaygan bo'ladi bo'yin kengaymasi intumessen servikaliz deyiladi u s beshdan t birgacha bo'lgan segmentlar sohasida joylashgan bo'ladi bel dumg'aza kengaymalari u l 1 dan l 5 gacha va s 1 dan s 4 gacha bo'lgan segmentlar sohasida joylashgan bo'ladi bu sohada qo'l va oyoqni inervatsiya qilishda ishtirok işte etgani uchun nerv hujayralari va tolalari soni ko'p bo'ladi orqa miyaning oldingi yuzasidagi oldingi o'rta yoriq fissura mediana anterior orqa yuzasidagi orqa o'rta egat sulcus medianus posterior. orqa miyaning har bir bo'lagi oldingi va orqa yon egatdan iborat oldingi yon egat sulcus anterolateralis. orqa yon egat sulcus posterolateralis. yon egatlaridan orqa miya nervlarining oldingi va orqa ildizlari chiqadi oldingi ildiz radix ventralis. u orqa miyaning kulrang moddasini oldingi shoxida joylashgan harakatlantiruvchi hujayralarning o'simtalaridan iborat orqa ildiz radix dorsalis. orqa miya tugunida ya'ni gangl spinalida joylashgan soxta unipolyar hujayraning markaziy o'simtalari hosil qiladi aynan orqa miya tugunida sezuvchi nerv hujayralari joylashgan bo'ladi orqa miyaning bor bo'yiga o'ttiz bir juft ildiz chiqadi ular umiurtqalararo teshikning ichki tomonida o'zaro qo'shilib o'ttiz bir juft orqa miya nervini ya'ni nervus spinalisni hosil qiladi orqa miyaning ikki juft ildizlari o'rtasidagi qismi segment deb ataladi orqa miya o'ttiz bitta segmentdan iborat sakkizta bo'yin o'n ikkita ko'krak beshta bel beshta dumg'aza va bitta dum segmentlaridan iborat orqa miya pardalari orqa miya mezenximadan hosil bo'lgan 3 ta qavatdan iborat tashqi qattiq dura mater spinalis o'rta to'r parda araxnaidiya spinalis orqa yumshoq parda pia mater spinalis